Bahouddin Naqshbandi tariqati haqida Hazrat Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning fikrlarini bilmoqchi edim. Shuningdek, zikr nimaligi haqida va ruhiy maqomlar, latoiflar xususida ham. Bahouddin Naqshband rahmatullohi alayhining nomlarini olgan tariqat ulamolar, mutasavvuflar va boshqa sohani mutaxassislari tarafidan juda sunnatga yaqin Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning sahobalarining amaliga yaqin bir tariqat ekanligi tan olingan. Bu demak fikrlar, bu gaplar bir necha kitoblarda o'z ifodasini topgan ilmiy gap hisoblanadi. Lekin ana shu ilmiy gaplarni tuzliroq o'rganadigan bo'lsak, aslida Bahouddin Naqshband nomini olgan Naqshbandiya tariqati o'zining asl mohiyatida Payg'ambar alayhissalotu vassalomning sunnatlariga, sahobai kiromlarning amallariga eng yaqin tariqatdir. Lekin shu tariqatni ba'zi bir odamlari uni bu holatidan chiqib ba'zi bid'at xurofatlar aralashishiga sabab bo'lgan degan qaydni ham qo'yadilar. Xuddi ana shu bid'at xurofat ba'zi bir noto'g'ri yo'llarni aralashishiga sabab bo'lgan toifalar oxirgi paytlarda juda ko'paygan bir vaqt bo'lganligidan kishilarda tasavvuf haqida, jumladan tariqati Naqshbandiya haqida ham noto'g'ri tasavvurlar paydo bo'lish, noto'g'ri ma'lumotlar paydo bo'lish va hozirgi kabi demak savollarni tez-tez takrorlanishiga sabab bo'lib qoldi. Ana shuning uchun demak bilib qo'yishimiz kerak narsalardan haqiqatda tariqat yo'lini, haqiqat yo'lini izlanadigan bo'lsa, boshqa tariqatlar qatori Naqshbandiya tariqatida ham juda yaxshi narsalar bor, lekin ularni hozirgi kundagi ko'rinishiga xuddi mana shu narsani ifoda etgan ko'rinish deya olmaymiz, mutlaqo noto'g'ri. Shuning uchun tasavvuf haqida ilmiy yo'nalish, Qur'oni Karim, Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning sunnatlari, sahobai kiromlarning amallari va buyuk ruhiy tarbiya ustozlarini demak ko'rsatganlari asosida tasavvufga ilmiy ravishda qaytadan nazar solishimiz va uni turli bid'at, xurofat, noto'g'ri fikrlardan, amallardan, gap so'zlardan tozalab olishimiz lozim bo'ladi. Mana shu ma'noda demak gap aytishimiz lozim. Zikr nimaligi haqida, ruhiy maqomlar, latoiflar xususida degan ma'nolar ham mana shunga borib taqaladi. Zikr aslida demak Allohni zikr qilish har bir mu'minni, har bir musulmonni vazifasi. Allohni zikrisiz ish bitishi mumkin emas. Va shunga o'xshash ruhiy tarbiya ham har bir mu'min musulmonni o'zini demak vazifasi sifatida qabul qilinadigan ishlardan biri. Chunki ruhiy tarbiya bo'lmasa, mutlaqo ibodatni halovati ham bo'lmaydi. Aslida tasavvuf ulamolari tarqatgan shayx ma'nosi yoki pir ma'nosi ham shu ruhiy tarbiya ustozi degan ma'noni bildiradi. Murid desa o'sha ustozga tushgan shogirdni ma'nosini bildiradi. Boshqa ilmlarni ustozlardan o'rgangani kabi ruhiy tarbiyaga oid narsalarni ham shu ishni yaxshi o'rgangan, Qur'on va sunnat asosida ish olib boradigan muhtaram ustozlardan o'rganishni yo'lga qo'yilgan. Bu masala hozirgi kunda dolzarb masalalardan biri bo'lganligini e'tiborga olib, men ojizona bir harakat qilib tasavvuf haqida mana shu savollarni qayta-qayta takrorlanganligini e'tiborga olib, bugungi kunimizdagi voqelikni e'tiborga olib, qo'ldan kelganicha Qur'on va sunnat asosida buyuk mujtahid ulamolarimiz, tariqat ahli, ruhiy tarbiya ustozlari kitoblaridan foydalangan holda bir kitob yozgan edim. Bu kitobni inshaalloh bosishga demak izn ham bor.
duo qilib turasizlar. Yaqin kunlarda bu kitob ham chiqib, xalqimizni qo'liga yetsa, mana shunga o'xshash ba'zi bir savollarga javob topilar degan umidimiz bor.